Assalomu alaykum, Mohirqullar kanalining aziz muxlislari. Bugun yana sizlar bilan uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, xonadonlaringda tinchlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda rangli qog'ozlardan astra gulini qanday qilib yasashni ko'rib chiqamiz. Mana men bitta yasadim. Hozir shuni qanday yasalishini ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga 3 xil rangli qog'oz kerak bo'ladi. Birinchi ana bu sariq rangli qog'ozimiz 5 sm, eni 5 sm, uzunligi 20 sm. Bunimiz ham eni 5 sm, uzunligi 30 sm. Bunisini yana 4 sm, uzunligi 6 sm. Buni yana 2 sm, uzunligi 7 sm. Hamda mana bunday cho'pakchamiz kerak bo'ladi. Uning uchun birinchi ishimizni mana bu sariq qog'ozimizni uzunasiga o'rtasidan buklab olamiz. Keyin bu tomoniga ham buklaymiz. Yana buklab olamiz. Endi ana buklangan joyimizni yarmigacha qirqib olamiz. Oxirigacha emas, yarmigacha qirqib olamiz. Endi mana shu buklangan tomonidan mana bu ochiq tomoniga qarab qirqamiz. Ochiq tomonidan qirqib yubormanglar, mana bu taxlangan tomonidan, mana bu berk tomonidan pastga qarab qirqamiz. Mayda-mayda qilib qirqamiz. Oxirigacha yubormaymiz, oxirida ozgina joy qoladi. Mana oxirigacha qirib qoldik. Endi buni ochib olamiz. O'rtasidan ham bitta ochib, keyin taxlab qo'yamiz. Mana bular aylanganda chiroyli ko'rinishligi uchun. Endi buni qo'yib qo'yamiz. Ana bu sapsar rangli qog'ozimizni ikkiga buklaymiz uzunasiga. Yana bitta buklab olamiz. Ishimiz tezroq unishligi uchun. Buni ham endi qirqib chiqamiz. Mana bu uchidan ozgina olib tashlaymiz. Ana bu tomonidan, pastki tomonidan ozgina buklab olamiz. O'sha buklagan joyimizgacha qirqib kelamiz. Mana uchini sal aylanaroq qilib qirqib oldim. Endi mana shu uchidan pastga qarab qirqamiz. To'g'rilab. Endi mana bu uchi yana egilib qoldi. Mana shu egilgan uchini olib tashlaymiz. Yana pastga qarab qirqamiz. Yana mana shu egilgan uchini olib tashlaymiz.
Mana shu holatda bo'ldi. Endi buni ochib olamiz. Mana bu qaychimiz bilan ozgina orqa tomonga sekin astalik bilan juda qattiq emas. Nomiga aylantirib chiqamiz. Endi ana bu zangori qog'ozimiz. Buni ham ikkiga bo'lib olib, buklab olib turib. Buni ham mana bu tomonidan ozgina arra-arra qilib qirib olamiz. Tomoniga bukladik. Burchakma burchak buklab turib, bargini qirqib olamiz endi. Mana endi ishimizni hozir mana bu sariq qog'ozimizni kilaylab olamiz. Men PVKlay surkayapman. Sizlar xohlagan kilaylaringda qilishlaring mumkin. Karandash kilay ham yaxshi bo'ladi. Buni bir xilda aylantirib olamiz. Pastga ham tushib ketmaslik kerak, tepaga ham chiqib ketmaslik kerak. Urug'imizning ko'rinishi mana shunday holatda bo'ldi. Endi mana bu rangli qog'ozimizni ham kilaylab olamiz.
Endi buni ham mana bu urug'imizni qayta o'ragan bo'lsak, o'sha joyiga o'raymiz. Bu ham pastga ham tushib ketmaslik kerak. Tepaga ham chiqib ketmaslik kerak. Bir xil urashimiz kerak. Ana barchalarga ahamiyat berib. Sekin astalik bilan shoshilmasdan, barglar qayrilmasdan shu holatda aylantirib o'rab olaman. Mana oxiriga oxirini o'rab olyapman. Mana shu holatda bo'ldi. Endi ana bu zangorimizni ham kleylab olamiz. Ana bu ostiga kleylab qo'yamiz. Barchasini qirib qo'yamiz. Ana gülümüz ham bitti. Bu ikkalasini ham mana bu joyga qo'yishimiz mumkin barglarini.
Mana astra gulimiz ham bitdi. Sizlarga yoqqan bo'lsa juda ham xursandman. Ko'rinishanam deb bo'ldi. Mana bunisi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar ham qilib ko'ringlar. Yanagi darsgacha, xayr.